ilm talabida bo'lgan yigit har qanday ayolga munosib bo'ladi. Bu ayol kishi kim bo'lishidan qat'iy nazar, qaysi manzilatda, qaysi martabada kimi qizi bo'lishidan qat'iy nazar, shar'iy ilm o'rganayotgan yigitga har qanday ayol tegsa yutadi. Chunki birodarlar, bu yigit Allohdan qo'rqadi, Allohni yaxshi ko'radi, axloqi joyida bo'ladi, ilmli, mustaqim mu'min bo'ladi. Bunday yigitga tegishlikka har qanday qiz ham orzumand. Bunday yigitni topib qizingizni berib olsangiz yutdingiz. Chunki ko'ryapsizlar birodarlar, zamonda yigitlarning tushunchalari qayerlardan olinyapti. Kiyinishlari, yurishlari, turishlari, miyadagi panatkalar buzitildi. Agar qizingizni haqiqiy Allohdan qo'rqqan musulmon yigitga bersangiz, agar yaxshi ko'rsa, izzat ikrom qiladi. Agar yaxshi ko'rmasa, zulm qilmaydi, qattiq qo'llik qilmaydi. Chunki eshitganda u domlalaridan ayol kishiga faqatgina karim axloq egasi chiroyli muomala qiladi. Eshitganda ustozlaridan ayollarni faqat johil inson o'zidan past ko'radi. Biladida qiyomat kunida bu ayol haqida Alloh oldida javob berishini kim? Musulmon dinini o'rgangan ilmli yigit. Shuning uchun birodarlar, qizlarimizni, karimalarimizni kimga berayotganligimizga bir e'tibor berib qo'yaylik. Uyiga, dunyosiga, mingan mashinasi, qaddi qomatiga emas, dini, diyonatiga qarab turib beraylik qizlarimizni.